Assalomu alaykum, qadrli ota-onalar, aziz talabalar. Bugun ko'rib, kuzatib boryapmiz, dunyo bo'ylab, xususan yurtimizda ham koronavirus infeksiyasi bilan kasallanganlar ko'payib bormoqda. Bu galgi kasallanishda nafaqat o'rta yoshdagilar, balki talaba yoshida bo'lgan yigit-qizlarda ham ko'plab uchrayapti. Eng yomoni yosh bolalarda uchrayapti. Ya'ni ko'lami kengayib boryapti. Bunday sharoitda har birimizda daxldorlik hissi, har birimizda bu infeksiyaga qarshi kurash hissi bo'lishi kerak. Shu bois ko'plab davlatlarda ko'rib kuzatyapmiz, qaysidir davlatda davolanish ham pullik, vaksina ham pullik. Kuni kecha muhtaram prezidentimiz topshiriqlari bilan maxsus komissiya qaror qabul qildi. Ya'ni talabalar va oliy ta'lim muassasalari professor o'qituvchilari ham bepul vaksina oladigan toifaga qo'shildi. Qolaversa to'lov shartnoma asosida o'qiydigan talabalarimizga 2021-2022 o'quv yilida shartnoma mablag'laridan 10% chegirma berish, bir martalik chegirma berish topshirig'i ham berildi. Ushbu tartib faqatgina davlat emas, balki barcha davlat va nodavlat oliy ta'lim muassasalariga tegishli. Azizlar, avvalo o'zimizni, jamiyatimizni asrashimiz kerak. Ko'chadagi har xil yolg'on so'zlarga berilmasdan, vahimaga berilmasdan ommaviy ravishda vaksinatsiyada ishtirok etishimiz kerak. Jonajon yurtimizda 700 mingga yaqin talabalar bor. Agar har biringiz 10 kishiga da'vat qilsangiz, qancha odamlarni asragan bo'lamiz. Azizlar, ilk tug'ilgan kunimizdan boshlab 10 dan ortiq vaksina olgan ekanmiz. Birinchi dastlabki vaksinalarimiz tug'ilganimizni soatlaridan keyin bo'lgan. Shunday ekan, bugun ilmiy asoslangan, olimlar tomonidan ishlab chiqilgan bir emas, bir necha vaksina turlari bor. Shunaqa sharoit yaratilgan bir sharoitda o'zingiz, oilangiz, jamiyatni asrashga hissa qo'shing.